Ha, Nargiz Dilpaz, bu yoqqa kel. Qo'qon suvdek turmalaring usha. Mana buni zalga olib chiqib qo'y. Bo'l, hozir kuyovlar kelib qoladi. Lallayma, bo'l, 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 sanam kel. Bo'l. Kandaychilar kelganmi? Ha? Man ol yana, kel sanam, bo'l. Shundaychilar kelganmi? Оформление nima bo'ldi? Ay, man bugun man kuyovni onasiman, man shu bugun ish qilmay. Voy. Ay bolalar, sizlar nima azaga kelganmisizlar? Bu xonadonda to'y bo'lyapti. Kim sizlar sharafat kelin olyapti. Ha, chalinglar sho'x-sho'xlaridan. Voy, o'zim onanib ketay, qoqindi volidamdek ko'r. Labbay. Man o'zi ja inju ayolman-da, lekin manday inju ayolni qo'yniga yo'l topib, mani didimdaka qilib оформление ni yorvarding, qizim. Yoqdimi? Shunaqa yoqdi. Do'st dushmanlarimga ham juda yoqdi-da. Ay, narsani tozami deydiganlarga aytib qo'ying. Endi kuy bo'lsin deyman deb qo'yaver. Qara qizim, mani oldimda uylantirmagan yana ikkita o'g'lim bor. Bitta uzatiladigan qizim bor. Undan keyin keyingi yil shunaqa paytlarda navara to'y ham qilaman, xudo xohlasa-da, xudo xohlasa yetkazsin. O'zing dahshat qilib, yorvarishim, bizvarishim qilib, shu оформление ni yana bitta повтор qilasan. Xolajon, sizdan aylansin. Bu safar 20 metr qo'ygan bo'lsak, keyingi safar ana ko'chani boshidan qo'yib beraman sizga. Nega ko'chani boshi? Bitonkaga olib chiq. Voy bo'ldi. Kuyovni akali bitonkadan o'ynab tursin. Yoshlar baxtli Sog' bo'lsin. bo'l, sog' bo'l. Volidamdek ko'r. Mendan roziman.